Keyin kecha bir narsani guvohi bo'lib, ertaga Xudo xolasa jumada shuni bir vaqt ajratib aytaman deb niyat qilgandim, mana hozir esimga tushdi. Mana shu hafta ichida ikkita biz hayotimizda deyarlik uchramagan desak ham bo'ladi, endi kam, o'ta kam uchragan gunoh shariatga yozib, qonunga yozib jinoyat, ya'ni bosqinchilik. Kecha mashda taroveh namozidan keyin shu ichki ishlar xodimlari bilan gaplashib qolganimizda shu haqida mana shunaqa holat bo'ldi, xabaringiz bormi deyishdi. Men bexabar ekanman, chunki yangi bo'lgan ish ekan shuning uchun. Ya'ni bosqinchilik ochiqchasiga kirib, aptekaga kirib, uni videosini ham ko'rdim. Yonidan qurol chiqarib, pulni chiqar, pulni ber deyapti, pulni olib ketyapti. Buni kinolarda ko'radigan bilasizlar. Hayotda ham bo'lar ekanda shuna narsa. Men buni to'xtalishimiz sababi azizlar, agar shu narsaga bugun tek qo'ysak, xuddi bu gripp virusga o'xshagan narsada, sekin-sekin yuqadi, oxiri ochishasiga yo'lda to'xtatadigan bo'ladi. Yo'l to'sarlik. Oldin eshitardilar, ikki dashchilardirdi. Ochishasi shuni kiradi, narsani oladi, xuddi o'zinikidek olib chiqib ketadi. G'asb deydi buni. Bularni hammasi gunohi kabira, eng katta harom ishlardan biri hisoblanadi. Birovni qo'rqitish, molini, molidan murod pulini-da, mulkini zulmlar bilan, zo'ravonlik bilan tortib olishlikni shariatimiz harom qiladi. Bu harom hamki qat'iy harom. Birovni qo'rqityapti bu joyda. Ham mehnat qilib topgan mol-mulkini tortib olyapti. Keyin o'sha yerda men xursand bo'ldim, bular topilibdi. Tez soatlar ichida topilgan. Topilishining sababi o'sha ko'chadagi kimdirlar qo'ygan kameralar yordamida topilganda. Keyin men xulosa qildim, ha. Inshaalloh shu narsaga biz hissa qo'shishimiz kerak. Qaysi ma'noda? Mana sharoiti borlar, tijoratchilar bittami, ikkitami, do'konini oldiga, uyini oldiga, ishxonasini oldiga, va hokazo, va hokazo. Shuni qiladigan bo'lsak, yaxshi ma'noda juda katta foydasi bor ekan. Agar hozir shu topilmagan bo'lganda, yo ertaga sizning uyingizga, yo indinga mani do'konimga kirishi mumkin edi bu. Yana buni qancha sheriklari bordir, bilmadim men. Yo shu niyatda yurgan qancha bordir, yana bilmadim men. Alloh nima dedi? Ta'avonu alal birri va taqvo, yaxshiliklarda va taqvoda bir-birlaringa yordam beringlar dedi. Yaxshilik va taqvo. Qarang, hozir o'sha kimlardir qo'ygan kamerasi aptekerlarga yordam berdi hozir. To'g'rimi? Nimaga? Topildi, puli qaytadi, bu jinoiy javobgarlikka tortiladi, qamaladi. Yilini endi bilmadim qanaqa nima bo'ladi, uni sud hal qiladi. Lekin hozir o'shalarga mana o'sha aptekerda o'rniga shetda o'tirgan hammamiz bir 10 sekund o'zimizni o'rniga qo'yib ko'raylik-da. U joydagi qo'rquv, shuncha mehnat qilib topgan puli, to'g'rimi? Uni olib chiqib ketyapti ochishasiga. Xo'p, u yo'q bo'lib ketganda nima bo'lardi? Agar bermayman deganda, otim netganda nima bo'lardi? To'g'rimi? Ana endi har bir ishda o'tgan juma aytdim shekilli, ro'paringa kelib murojaat qilgan odamni o'rniga o'zingni qo'yib eshit deydi. Biz go'yoda kimlargadir sharoit taqozosidan kelib chiqib quloq solalmayapmiz. Ko'ryapsizlar sharoitni. Men kelayotganimda tashqarida eshitdim. Alloh rozi bo'lsin. Mana domla chiroyli holatda tushuntirib qo'ydilar. Bu narsalarni to'g'ri qabul qilish kerak. Deganim, mana bizga kim, mana shu o'tirgan kimdirlarda, hammamizga kimdir murojaat bilan kelganda, o'shani o'rniga o'zingizni qo'yib turib, quloq soling. Masalan, shaxsan men shuna qilaman. Uni o'rniga o'zimni qo'yaman, murojaatni eshitaman. Men shuna qiynalyapman hozir. Ro'parangda turgan odam senga hech bo'lmasa maslahati bilan yordam bermasa, iching og'riydimi? Ha, ichim og'riydi men.
Ha to'xta, hozir sen ham bo'pti, keyin gaplashamiz, ketib borsak buni ham ichoqlaydi. İmkon darajada harakat qilaman hali odamga maslahat berishga, nasihat qilishga. Deganim, men bu gapni uzoqdan olib kelishim sababi nafaqat ishxona. Men o'zim ham niyat qildim, xudo xolasa shu eshigimni tayiga qo'yishlar deya. Bari bir asqatar ekan, yo nomer tushib qoladi. Uni yuzida bo'lmaydi, uni basharasi deylik. Bizda basharasini qara deydi, basharasi tushib qoladi. O'sha kamerada ham tushib qolgan ekan basharasi. Shu narsaga amaliy qo'ldan kelgancha, endi tinoq kechasidan ham beradigan kecha narxini so'rasam 400 ming bilan 500 ming orasida ekan. Deb o'ylab qarasiz, hech nima emas. Pul topayotgan tijoratchiga hech nima emas bu narsa bu. Shu narsaga amaliy yordam qilsak, avvalo boshimizga tushmasin u. Lekin yomonlikni davolagandan ko'ra oldini olgan yaxshi deydi-ku. Shu ishlarni qilaversak Allohdan emas, kameradan qo'rqadiganlar bor, bilasizmi shuni? Allohdan qo'rqmaydi. Lekin kameradan qo'rqadi. Allohni kuzatuvidan qo'rqmaydi. Lekin kamera kuzatuvidan qo'rqadi. O'sha ham do'konga kirib alang jalang qilyapti, kamera o'xtaryapti. Xo'p, kamera yo'q bo'ldi degan deylik. Alloh bor-ku. Bu degan nima degani? Uni qalbida ma'rifatulloh yo'q, Allohni tanish yo'q uni qalbida. Allohni tanimaganligi uchun shu razboyni qildi. Kirib bosqinchilik qildi. Rasululloh alayhis solom aytdilarki, o'g'ri o'g'irlik qilayotgan paytda iymoni chiqib turadi deganlar. O'sha paytda o'lib bo'lsa-chi? Masalan, qo'rqitiqda o'sha do'kon egasi, uy egasi qo'rqitiq bo'ladi, to'g'rimi? O'zini himoya qilish uchun biror narsadan bir ur o'ldirib qo'ysa-chi? Xo'p, buniki qonun bo'yicha qanaqadir o'zlari hal qiladi. Men buni o'limi haqida aytayapman. Chunki qo'rqitiqda bilasizlar, boshqacha kuch keladi. Qo'rqitiq paytida inson nima qilyapman deb ham o'ylamay qoladi. Masalan, qo'rqitiqda o'shani biror narsani urganda, o'sha yerda o'lib qolganda iymoni nima bo'lardi? Shuning uchun biz Alloh bizni Qur'onda ogohlantirgandek, bir-birlaringizga yaxshi ishlarda, taqvo ishlarda yordam beringlar degani, bu ham bitta yaxshi ish. Shu yaxshilikka amaliy yordam qiladigan bo'lsa, inshaalloh maqsadga muvofiq chiroyli bo'ladi, xudo xolasa.